Poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi 206-maktabda energetika vazirining yoshlar bilan navbatdagi ochiq muloqoti bo'lib o'tdi. Shuningdek, uchrashuv doirasida ishtirokchilar turli sport o'yinlari orqali vazir kubogida bellashishdi. Jarayonlardan Risolat Abdumo'minova xabar qiladi. Bo'lib o'tgan uchrashuvda energetika yo'nalishiga ixtisoslashgan oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan 200 nafardan ortiq talaba yoshlar jam bo'lib, ular o'rtasida turli jamoaviy sport musobaqalari tashkil etildi. Shuningdek, tadbirda tabiatni asrash, atrof muhitni yaxshilash hamda yashil hududlarni kengaytirish maqsadida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish aksiyasi bo'lib o'tdi. Energetika vazirligini navbatdagi yoshlar bilan uchrashuvi milliy bayramimiz Navro'z bayrami arafasida o'tkazilayotganligi sababli uni sport tadbirlari bilan uyg'unlashtirdik. Oliy ta'lim muassasalarini, talaba yoshlarni bir joyga to'plab, ular o'rtasida voleybol, futbol sport turlari bo'yicha musobaqalar tashkil qilindi. Uchrashuvdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarning vaqtini mazmunli o'tkazish hamda bu kabi tadbirlarni ommalashtirish bo'lib, ushbu sport musobaqalari orqali yoshlar nafaqat o'z iqtidorlarini namoyon etdi, balki jamoaviy ishlash ko'nikmalarini ham rivojlantirdi. Bahor nafasi furib turgan ushbu maskanda yoshlar jam bo'lgan samimiy muloqot yangi fikrlar bilan uyg'unlashib, ertangi kun uchun mustahkam poydevor yaratadi. Sport o'yinlari esa ularning shijoati va intilishlarini yanada yorqinroq ochib beradi. Biz Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti talaba yoshlari ikkita jamoa olib keldik hozir. Ikkita g'alaba bo'ldi. Endi nasib bo'lsa finalda o'ynaymiz. Biz bu uchrashuvdan, bu vazir kubogidan juda ko'plab o'zimizga motivatsiyalar oldik, yangi do'stlar orttirdik. Tadbir yakunida g'oliblar vazir kubogi hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Bu kabi uchrashuvlar yoshlarning bilim va salohiyatini yuksaltirib, ularda vatanparvarlik ruhini mustahkamlashga zamin yaratadi. Risolat Abdumo'minova, Rahmatullo Qudratov, yoshlar.